Navbatdagi lavhamiz esa Buxorodan tayyorlangan. Mazkur viloyat yaqin 4 yillikda 100% ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Oqova tizimi 40% ga yetkaziladi. Xalqaro moliya tashkilotlari ko'magida amalga oshirilayotgan yirik loyiha doirasida hozir ishlar jadal davom etmoqda. Ayni paytda toza ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi 80% dan oshdi. Buxoroda markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlanish darajasi bugungi kunda 80% ni tashkil etmoqda. Vaholanki bu ko'rsatkich bundan 5 yil muqaddam 35% dan oshmagan. Prezidentimizning 2021-yil 18-sentyabrdagi Islom taraqqiyot banki va OPEC xalqaro taraqqiyot jamg'armasi ishtirokidagi qishloq joylarini barqaror rivojlantirish loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq hozirda viloyatning olis Shofirkon tumanida ham bu borada katta hajmdagi ishlar qizg'in pallaga kirgan. Shakllantirilgan 25 milliard so'mga yaqin loyihalar hisobidan tumandagi 4 ta mahallaga 140 kilometrlik tarmoqlar tortiladi. Mavjud suv inshootlari ta'mirlanadi. 6,5 mingdan ortiq xonadonlarga ilk bor toza ichimlik suvi kirib boradi. Suv ta'minoti Shofirkonda eng muammo edi. Mana hozir qarib hamma mahallalarimizda suv ta'minoti borasida ishlar olib borilyapti. Suv bu xalqning sog'ligi. Albatta bu prezidentimizning sa'y-harakatlari. Eng katta loyiha obyektimiz suv inshooti bo'lib, sentyabrning boshlarida foydalanishga topshiramiz. Suv inshootimizda ikkita katta rezervuar yangitdan qurib bitildi. Shu suv quvurlari yangitdan suv quvurlari tashab, aholiga ichimlik suvi bilan ta'minlashni reja qilib turibmiz. Loyihamiz oxiriga yetgandan so'ng aholi to'liq ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Bugungi kunda Osiyo infratuzilma investitsiyalari banki bilan amalga oshirilayotgan ishlar ham viloyat hayoti uchun katta ahamiyatga ega. Mazkur xalqaro moliya tashkiloti hamkorligida 381,1 million dollarga teng Buxoro viloyatining suv ta'minoti va kanalizatsiya tizimlarini rivojlantirish va modernizatsiya qilish loyihasi asosida yana bir olis hudud Qorovulbozor tumanida katta hajmdagi ishlar amalga oshirilyapti. Qorovulbozor tumanida bugungi kunda 3 ta hududimizda, demak, Bo'zachi, Tinchlik va Cho'lqor mahalla fuqarolar yig'ini hududida 5,5 million dollar mablag'i hisobidan ishlar amalga oshirilmoqda. 4 ta oqova suv nasoslari, bitta oqova suvlarni haydash inshooti qurilishi rejalashtirilmoqda. Buning natijasida demak 10 mingga yaqin Qorovulbozor aholisi oqova suv tizimiga ulanadi. 75 kilometr oqova tizimi yangidan quriladi. Qorovulbozor 100% ichimlik suv bilan ta'minlangan. Faqat oqova suvda muammomiz mavjud. Bu ham demak yil yakuni bo'yicha to'liq oqova tizimiga ulanadi. Buxorodagi Shohruz suv inshooti viloyatni toza ichimlik suv bilan ta'minlashda eng asosiy nuqtalardan biri sanaladi. Hozirda bu joyda ham zamonaviy laboratoriyalar faoliyatini yo'lga qo'yish, mavjud zaxiralarni kengaytirish, resurs tejamkor nasoslarni o'rnatish borasidagi ishlar yangi bosqichga ko'tarilgan. Ushbu loyiha natijasida 90 mingta xonadonning ichimlik suv ta'minoti yaxshilanadi. Suv tozalash va uzatish inshooti Quyimazor suvni uzatish inshootidan 25 kilometr masofadan kelgan texnik suvni tozalab Buxoro shahriga va atrof tumanlarga suv yetkazib beriladi. Bundan tashqari Damxo'ja mintaqalararo suv quvurida Kattaqo'rg'on suv omboridan suv yetib keladi. 240 kilometrdan 250 ming aholiga suv yetkazib beriladi. Inshoot yana kengaytirish maqsadida loyiha ishlari amalga oshirilyapti. Inshoot quvvati 230 ming kubga oshirilishi rejalashtirilgan. Buxoroda xalqaro moliya tashkilotlari bilan amalga oshirilgan ishlar natijasida mavjud 516 ta mahallalardan 303 tasi to'liq va 154 tasi qisman ichimlik suv bilan ta'minlab bo'lindi. Dastur asosida bu ko'rsatkich 2030-yilga borib 100% ga yetkaziladi.